بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته

majlisimizni boshlaymiz bismillahi rohmanir rohiym ahamiyatu duai lil validayni bada vafatii kitobdan kelgan mavzuyimiz ota onaning vafotlaridan keyin haqlarida qilingan duoning ahamiyati to'g'risida kelgan hadislarni o'qiyotgan edik an abi hurayrata taala anhu hurayrat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له رواه مسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه دان رواية قلنا ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم شندي دلر agar inson vafot topsa uning amali kesiladi faqat uchta amal kesilmasdan unga davomiy suratda borib turadi birinchisi joriy sadaqa ikkinchisi manfaat keltiradigan ilm uchinchisi solih farzand otaning onaning haqqiga duo qiladigan solih farzand dedilar imom muslim bu hadisni rivoyat qilgan hadisni sharhida ulamolar aytadiki inson zotining to tirik ekan amallari unga foyda berib turadi buni hamma islom ulamolari bil ittifoq qabul qiladilar va mana shu hadisdan endi inson vafot etgandan keyin ham unga ba'zi amallar yetib borishligi bashoratini keltiradilar bu hadisi sharif musulmon insonning umidi orzusi va bu orzu orqali erishishi mumkin bo'lgan juda katta imkoniyat ekanligini bilishimiz kerak alloh subhana va taolo musulmonlarni vafot etganlaridan keyin ham amallari yetib borishligini ta'minlagan o'sha amallar yetib borishligi uchun modomiki tirik ekanmiz quyidagi uchta narsaga ehtimom qaratishimiz kerak imkon qadar bu narsalarni o'zimizdan keyin ijobiy tarzda qoldirishlikka harakat qilishimiz kerak birinchisi as sadaqatul joriya joriy sadaqa joriya so'zi oquvchi degani o'zi oqib turuvchi degani joriy bizni o'zbek tilida ham ishlatiladi iş, sadaqa bu inson o'zining iymonini tasdiqlash uchun zohirda ko'rsatgan moliyaviy moddiy bir manfaatiga ishlatiladi qur'oni karim zakotni ham sadaqa deb nomlagan qur'oni karimda alloh subhanava taolo as sadaqotulil fuqaro oyatida o'sha sadaqat zakot ma'nosi nima uchun sadaqa deyilgan sidiq so'zidan olingan sidiq degani tasdiqlash inson iymonini zohirda tasdiqlashlikning bir qancha ko'rinishlari bor namoz o'qiyotganingizda sizni iymonli odam ekanligingiz ko'rinib turadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir insonni masjidga har doim qatnab turishligini ko'rsanglar uning mo'min ekanligiga guvohlik beringlar deganlar ya'ni musulmon kishining masjidga qatnab turishligi atrofidagi odamlar uning masjidga har doim qatnab turishligini ko'rishi o'sha odamga nisbatan mo'min ekanligiga guvohlik berishimizni taqozo qiladi bu zohirdagi ko'rinish ro'za tutgan odamni salom bergan odamni musulmonman degan odamni musulmonlar bilan aralashib yurgan odamni ko'rsak zohirda nima deymiz bu odam musulmon deymiz endi insonning iymonini ya'ni tashqaridan ko'rsatib turgan alomatlaridan moliyaviy jihatdan nima bilan bilamiz desa insonning sadoqotlaridan bilamiz ana shu sadoqotlar insonning iymonini tasdiqlab turuvchi sadoqotlardan hisoblanadi ya'ni iymon iymonini tasdiqlagan odam o'sha tasdiqi bilan sadoqat qiladi tijorat doirasida yurgan odamlar juda yaxshi biladi tijoratchilarning uslublari harakatlari rejalari sxemalariga e'tibor qaratgan odam tijoratchi har doim moliyaviy foydaga urinishligini ko'radi musulmon odam o'sha dunyodagi manfaatni emas oxiratdagi manfaatni ko'zlab turib sadaqot qilsa ana u iymonning tasdiqi bo'ladi bo'lmasa dunyodagi manfaatga musulmon ham musulmon bo'lmagan odam ham tijorat yo'lidan harakat qilaveradi sadaqotning iymonni tasdiqlab turuvchi unsur ekanligi nuqtasi mana shu joyda demak sadaqatul sadaqatuljriya inson vafot etgandan keyin ham orqasidan borib turadigan darajada qimmatbaho amal nima bo'lishi mumkin masalan yo'lni bugungi kunda tili bilan aytganda asfalt qilib qo'yishlik yo'lni asfalt qilib qo'yishlik qorni och bir katta jamoaga oshxona qurib qo'yib misol uchun deylik shuni o'sha millatdoshlari uchun vaqf qilib qo'yishlik masjid qurishlik qabriston tashkil qilib qo'yishlik musulmonlarni og'irini yengil qiladigan buloq kavlab qo'yishlik va mana shunga o'xshagan butun ommaning manfaatlanib turadigan narsalariga pul sarflab shuni vaqf qilib qo'ysa sadaqa joriya hisoblanar ekan va u o'sha ishni qilgan odamga ham vafot etgandan keyin ham savobi yetib turadigan narsalardan hisoblanar ekan ikkinchisi ilmun aylmun bihi ulamolar mana shu joyda foyda olinadigan ilm ham sadaqayu joriya ekanligini ta'kidlar ekanlar urg'uni ilk avvalo shariatning ilmlariga berishgan bunga hech kim ixtilof qilmaydi albatta bir qori bo'lsangiz qur'on ta'lim berib qo'ysangiz o'sha farzand yoki shogird sizdan keyin bir ilmni olib undan keyingi odamga yana ilm o'rgatib mana shu silsila davom etsa inson dunyodan o'tib ketgandan keyin o'zidan keyingi shogirdlarning ta'limidan zarra qadar kamaymagan miqdorda ajrni qabrda olib turadi manfaatli ilm payg'ambar alayhissalotu vassalom qur'on haqida insonlarning eng yaxshisini ta'riflaganda man taallamal qur'ana va allamahu -Qur allama deganlar sizlarni eng yaxshinglar qur'onni ta'lim olib keyin boshqaga ta'lim bergan deganlar bunda albatta niyat muhim bir shogirdga qur'on ta'lim berar ekansiz o'sha shogirddan dunyo matolaridan manfaatlanishlikni ko'zlamaslik kerak albatta unga ixlos bilan allohni roziligi uchun allohni kalomini o'rgatib qo'yishlikni niyat qilish kerak bu masala to o'sha shogirdingiz keyingi avlodga o'rgatar ekan silsila davom etar ekan qabrda yotgan dastlabki ustozga ajr yetib boradi shar'iy bilimlar ham shu endi mutaahhir ulamolar aytadiki aslida aslida ilm degan masalaga urg'u berar ekan insonga manfaat keltiradigan xossatan musulmonlarga manfaat keltiradigan har qanday ilmdan musulmonlarga ajr bor bugun masalan tibbiyot bilan shug'ullanayotgan odamlar ilmiy kashfiyot qilib musulmonlarning og'irlarini yengil qiladigan dardlariga shifo beradigan dorilar kashf qilishsa bu manfaatli ilm buni ixlos bilan niyatni xolis qilgan holda o'zidan keyin qoldiradigan bo'lsa uning ajridan albatta manfaatlanadi deydi ulamolarimiz uchinchisi valadun solih yadu lahu dedilar ya'ni otaning onaning haqqiga duo qiladigan solih farzand dedilar e'tibor bersangiz hadisi sharifning birinchisida sadaqaning bitta sifati keldi sadaqa joriy sadaqa doim foydalanib turiladigan sadaqa deyildi ikkinchisida de, ilmun yuntafau yuntafaui dedilar bunda ham bir ilm manfaatli ilm ilmni bitta sifati bor manfaatli ilm demak ilmda manfaatsiz ilmlar ham bor har bitta gapni gapirayotgan odam o'rni kelsa kelmasa e, og'ziga kelgan gapni gapirayotgan odamni manfaatli gap gapiryapti deb bo'lmaydi shu bilan birga ilm ham shu musulmonlarga haqiqatni ko'rsata oladigan ilm va o'zidan keyin foyda keltiradigan musulmonlarning og'irini yengil qiladigan adashishlarini oldini oladigan va haqni tanishligiga sabab bo'ladigan ilm manfaatli ilm mana shu manfaatdan ilmni manfaatli sifati zikr qilinyapti ammo uchinchi sifat kelganda farzand solih bo'lishi kerak va ota onaning haqqiga duo qilish kerak farzandni ikkita sifati zikr qilinyapti farzand ota onaning haqqiga duo qilsa ota ona dunyodan o'tib ketgandan keyin ham u ajrdan savobdan demak nasibador bo'ladi farzandning ota onaning haqqiga duo qilishligidagi ilk e'tibor qaratadigan narsasi o'zini solihlar jamoasiga dohil qilishligi ba'zi farzandlar ota onaning tirikligida qadrini bilmasdan ularga xizmat qilishlik mas'uliyatiga bee'tibor qolib ota onasini yo'qotib qo'ygandan keyin pushaymon qiladi endi nima qilaman deydi so'raydi buni e, tavbasiga yo'l ko'rsatish kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom solih bo'lishlikni buyuryaptilar avvalo ota onalari tirik musulmon birodarlarimiz g'animat bilishlarimiz kerak ota onaning duosini olib haqqiga xizmat qilib huquqlarini rioya qilib dunyoni o'zida jannatni naqd qilib olishimiz kerak farazan ba'zi odamlarning ota onasi o'tib ketib qoldi endi nima qilamiz man nima qilsam bo'ladi de degan savolga payg'ambar alayhisalotu vassalom <coughs> farzandni solih bo'lishligini birinchi tavsiyalaridan o'rganamiz solih bo'lsin farzand ota onaga duo solih farzanddan yetib boradi hadisdan bu ko'zlangan maqsad ham shu farzand solih bo'lmasa qilayotgan duosi og'zidan yuqoriga ko'tarilmay qoladi o'zi birovni haqqidan qo'rqmaydigan bo'lsa o'zi robbiga ibodat qilmaydigan mas, bo'lsa o'zi fosiq bo'lsa o'zi harom harishdan parhiz qilmaydigan zinokor o'g'ri qimorvoz mast qiluvchi ichimliklar ichadigan benamoz mana shunaqangi fosiq bo'ladigan bo'lsa uning duosi muallaq bo'lib turadi chunki solih farzandning duosi ota onaga yetib boradi deyaptilar demak farzand ota onaning haqlariga rioya qilmoqchi bo'lsa o'zi xizmat qilolmaganligini pushaymon qilib endi nima qilsam ota onamga yordam be beraman degan fikr o'yda yurgan bo'lsa avvalo o'zini solihlar safiga qo'shsin yomon ishlaridan voz kechsin ibodatlarini boshlasin bandalarning haqlarini ado qilsin ota onaning haqqiga har besh vaqt namozdan keyin duo qilsin ana shu duo inshaalloh farzandning haqqidan ota onaga yetib boradi o'zi aslida duo har kimdan ham yetib borishligi hadislarda sobit lekin farzanddan yetib borishligi ta'kidlanishi farzandlarni biroz iymoniga xitob uyg'otish ularni ota onaga vafot etganlaridan keyin ham bee'tibor qolmaslik buni buyrug'i buni tavsiyasi buni taklifi undan tashqari hanafiylar va hambaliylar mazhabida qabr ziyoratiga borib ota onaning haqqiga qur'on qiroatini qilib haqlariga duo savob umidida duo qilinsa buni ham afzal deyilgan ota onaning qabriga borishlikda ziyorat qilishlikda juda katta manfaatlar bor o'g'il qabristonga borsa dunyo matolari vaqtincha ekanligi aldamchi ekanligi dunyodan bir muddat yashab turganligini his qilishlikka juda katta imkoniyat qabriston ziyorati muhim birodarlar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qabrni ziyorat qilinglar fatuzakkirukumul axiroh deganlar qabrni ziyorat qilsanglar qabr oxiratni eslatadi oxiratni eslaydigan odamda salohiyat vujudga keladi dunyoga qapishib yopishib olish birovning haqlariga xiyonat qilish yolg'on gapirish jinoyatlarga qo'l urish to'xtaydi nimaga dunyo ozgina matodan iborat ertaga o'laman deydi mana qabrda yotibdi mana man degan zo'ravonlar yotibdi qabrda dunyoni ag'dar to'ntar qiloman deganlarning qabrlari do'ppayib turibdi ro'bar va qabristonga kim bo'lishingizdan qat'iy nazar kiringdi sizni yoshingiz sizdan yosh odamlar yotibdi Ha, siz ham shu joyga kelasiz biz ham shu joyga kelamiz degan fikr qabriga birinchi qadamda insonning qalbiga keladi bu juda katta manfaat insonni dunyoda yaxshilik qilishlikka e, targ'ib qiladigan narsalardan va ota onaning qabrini ziyorat qilish mana shunday manfaatli ishlardan hisoblanadi <laughs> yangi mavzu farzandning ota onaning haqqiga qilgan duosi sababli ota onaning jannatdagi darajoti ko'payib qoladi ko'tarilib qoladi mana shu mavzuda va an abi hurayrata roziyallohu talaanhuqola qola rasulullohi sallollohu alayhi vasallamaza va abu xureyra roziyallohu taolo anhudan rivoyat qilinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar alloh azza va jalla solih bandaning jannatdagi darajasini ko'tarib qo'yadi shunda banda aytadiki ey robbim bu darajot menga qayerdan keldi chunki hisob kitob bo'lgan hamma amallarini ko'rgan bu darajotni qayerdan bunga kelganligini banda sezmayapti bilmayapti bu darajot jannatdagi darajotim nimadan ko'tarildi deganda olloh subhanava taolo aytadiki bu darajot sening farzandingni san haqingda aytgan istig'fori sababli deydi imom ahmad o'zlarini musnatlarida bu hadis sharifni keltirganlar hadisi sharifdan olinadigan manfaat farzand ota onaning haqqida istig'for aytishligi ularning haqqida duo qilib yurishligi ularni har doim haqlariga rioya qilishligi dunyoda ham oxiratda ham manfaatli bo'lishligiga e, dalil solih farzandning salohiyati solih ekanligiga belgilardan alomatlardan biri farzand o'z otasining onasining haqqiga duo qilishligida ko'riladi men o'zimni solih ekanligimni qayerdan bilaman deb salaflardan bir inson so'raganda ota onangning haqqiga har namozda duo qilasanmi ha duo qilaman demak san solihsan deyishgan nimaga chunki payg'ambar alayhissalotu dedilar ota onasiga duo qiladigan solih farzand duo qilishlik solihlikning alomati va solihlik duo qilishlikdan manba sifatida o'sib chiqadi va duoning solih odamdan qabul bo'lishligiga dalolat shuning uchun ota ona farzandni hal qiladi ya'ni avvalgi hadislarda o'qib ko'rdik ota onang yo jannating yoki jahannaming dedilar payg'ambar alayhissalom farzand ota onasiga qiladigan munosabatiga ko'ra uning e, mukofotini yoki jazosini oladi al jaza u min jinsil amal jazolar yo mukofot bo'lsin yoki jazo bo'lsin amal jinsidan keladi nima ish bilan nima yo'l bilan turgan bo'lsangiz shuni orqasidan keladi shuning uchun o'zi odatda farzandiga yaxshilik qilgan ota ona degan targ'ibot yo'q farzandga tarbiya berish masalasida ota onaga buyruq bor hatto ba'zi buyruqlarda farzandingiz yetti yoshda namozga buyuring o'n yoshda o'qimasa uni uring dedilar farzandni ota ona urib bo'lsa ham ibodatga bo'yinni egishligini e e buyurilgan lekin farzandni ota onani urishligi emas ota onaning oldida uf deyishligini gunohi kabiri deyilgan u qo'pol gapirish qo'l ko'tarish u yoqda tursin qiyomat kunida eng qattiq azoblangan jahannamda uchta toifa bor bittasi ota onasini qatl qilgan nima uchun ota onaga farzandga nisbatan qattiq turish buyuriladi chunki odatda ota onaga aytilmasa ham farzandiga nisbatan evazsiz muhabbat qo'yadi ota onaga san e, farzandingga mehr ko'rsat deyish mantiqan to'g'ri emas nimaga chunki o'zi shundoq ham mehr ko'rsatadi o'sha mehr haddan oshib ketmasligi uchun uni chegaralab qo'yilgan ta'limotlarda biroz qattiqroq turish odob axloqda tarbiya qilish biroz jerkish ba'zi jazolarni berishga otaga onaga shariat ruxsat beradi lekin farzand odatda farzand ota onaga nisbatan mehrli muhabbatli bo'lishlikka buyuriladi nimaga chunki agar farzandga bu buyruq qilinmasa o'zini farzandi bilan bo'lib ketib ota ona esdan chiqadi shariatning adolati shariatning hikmati ilohiy ta'limot ekanligi mana shundan bilinadi ya'na ulamolar aytadiki nima uchun nima uchun har doim inson tabiatan fitratan farzandim deydi nima uchun desa ulamolar aytarekanki odam alayhissalotu vassalomning ota onalari bo'lmagan otam onam demaganlar u kishi chunki ota ona yo'q o'shan uchun farzand deganlar inson fitrati tabiati shunga yo'nalgan doim farzand deb ketib qoladi inson mana shuni shariat tartibga soladi shuni bilgani uchun alloh subhana va taolo farzandlarga ota onani tirikligida boshiga ko'tarishlikni vafot etib ketsa har namozda duo qilishligini buyuradi mana bu islomning ajoyib ilohiy ta'limot ekanligiga dalillardan biri hisoblanadi demak farzand ota onaning haqqida istig'for duo yaxshiliklar orqali ota onaning haqqida duo qilib yurishligi ota onaning jannatdagi darajotlariga sabab bo'lar ekan hatto yuqorida avvalgi suhbatlarda aytdik imom bay haqiy shuabul iymonda keltirgan hadis bor nabiy sollallohu alayhi vasallamdan anas roziyallohu anhu rivoyat qilganlar

oq bo'lgan odam jannatga kirmaydi endi bu insonga qanday yo'l topiladi desa payg'ambar alayhissalotu vassalom o'rgatyaptilarki oq bo'lgan bo'lsang ham ota onangning haqida har doim istig'for duo bilan eslaysan shu darajada ko'p duo qiladi shu darajada ko'p istig'for aytadiki hatto alloh taolo uni oqlikdan o'chiradi ota onasiga yaxshilik qilganlar safiga yozib qo'yadi mana bu hodirgi o'qigan hadisimiz bilan bu hadisni jamlasak jannatdagi darajoti ko'tarilganligini ko'rgan ota ona farzandini kechiradi va bu inshaalloh robbil alamin farzandga nisbatan yaxshilik alomati bo'ladi menimcha shu joyda bugungi suhbatimizni yakunlaymiz inshaalloh robbil alamin ota onaga yaxshilik qilish mavzusidagi darsimizni kelasi suhbatlarimizga davomini قال رمز. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت